Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Aziz kadırdarlar, hürmetli aka uka opa singiller, bugün siz azizler bilen navbattagi keçki suhbatlarımızdan birini utkadış baxtiga musharraf bulup durupmiz. Bugün inşallah cuma namazını okudik. Şembe keçelerden biridemiz. İnşallah Rabbil Alemin dolzart masalalarda, dolzart mavzularda savol cevaplar ham kılamız. Telegram kanalımız, Abror Muxtor Ali Telegram kanalımızda savol-cevaplar uchun canlı suhbatni boshladik. Savol beradiganlar qo'l ko'tarishadi. Bu joydan asta-asta navbat bilan beramiz. Dolzarb masalalarini o'rni kelib qolganda bahsini qilamiz inshaalloh. Ba'zi trollarni ya'ni İş vaqti bo'ldi, hozir kirish kerak ular. Kirdi. Chunki ularning xo'jayinlari kelib, tur, Abror jonli muloqotni boshladi deb aytdi. Va juda ko'p narsalarda bularning ahvolotlari o'ta ayanchli ekanligini fosh qiladigan dalillar qo'llarimga kelib tushdi. Inshaalloh o'rni kelganda ularni fosh qilamiz. Xo'p. Adminlarimiz faqat vaqti yo'q shekilli hozir. 500 dan oshdi Telegramda qo'l ko'targan birodarlarimiz. Xo'p. Aziza degan profiliga so'z beramiz. Mikrofoningizni bosib gapirasiz. Qani bismillah. Assalomu alaykum domla. Va alaykum assalom rahmatulloh. Men naqada internetda ko'rdim. Ayol kishini erida ko'ngli bo'lmasa, agarda javobini so'rasa, bermasa, mahrini qaytarib berib turib javob olsa bo'ladi deb eshitdim. Agar eri mahr bermagan bo'lsa nima qiladi? Shuni so'ramoqchi edim. Xo'p, savolingiz 3-4 ta masalani birlashtirgan savol ekan. Birinchi o'rinda ayol kishi erida ko'ngli bo'lmasa nima qiladi? Talog'ini so'rasa bo'ladimi? Agar talog'ini so'rasa, eri taloq bermasa nima qiladi? Degan savol. To'g'ri tushundimi? Shu savolga javob so'rayapsiz. Demak, bu joyda 3 ga yaqin, 4 ga yaqin savol bor. Birinchi o'rinda. Ayol kishini erida ko'ngli bo'lmasligi nima sababdanligini bilish kerak. Masalan, turmushga chiqayotgan paytida o'sha guvohlarning guvohligida imom qizdan so'raydi. Falonchixon qizi, pistonchixon, falonchixon o'g'li pistonchixonga guvohlarning guvohligida belgilangan mahr evaziga Allohning oyati, Rasulning sunnati bilan, misol uchun, o'zingizni tan mahramlikka bag'ishladingizmi deb so'raydi. İslam'da bir kızını bir erkekke mecburla berişi yok. İslam'ın muhalif bo'lgan, İslam'dan tırnak ostidan kir kıdırgan de kir kıdırışka hareket kıgeller, ayollarda hukuk yok, ularını mecburla turmuşke beradi deydi. Bekarlarına etipti. Hiç kaçan. Hiç kaçan. Mecburla berilmeydi. Hiç kaçan mecburlab ayol kişilerini, kız bolalarını erge berilmeydi. Hop, uşa paytda razı buldu. Başı da eğer yokmasa turmuşka çıkmasın. Yoktu, körüştü. Hatta ki. Uşa yoktu, yokmadısını biliş uçun bir marta, bu mesela iki marta, maksimum üç marta geçe körüşüşü mümkün. Körüşsün aldın.
bir-biri bilan tanishsin. Ya'ni bir oylab, 5 oylab tanishib yurmasin-da, bir marta ko'rsin, ko'ra olmadi, ikkinchi marta ko'rsin, uchinchi marta ko'rsin, yoqsa teksin. Yoqishlik bu joyda. Bir qaraganda ko'ngli jiz qilishligi, albatta, ko'ziga quvonch berishligi muhimda, lekin musulmon tabiati bilan o'sha to'rt muchasi sog' bo'lsa, sog'lom bo'lsa, misol uchun-da endi sog'lom bo'lmasa ham, lekin iymonli, e'tiqodli bo'lsa, bir ayol kishini ya'ni turmush qurib, shuni hayot davomida idora qila oladigan bo'lsa, payg'ambar alayhissalotu vassalom o'sha erkakka, o'sha o'g'ilga qizni beringlar deganlar. Beringlar. Agar bermasangiz dunyoda fasod ish qilgan bo'lasiz deganlar. Demak, mana shu birinchi savolingiz. Eri yoqmasa degan savolni berish kerak. Nima sababdan yoqmayapti? Nima sababdan? Ayol qarshilik qilinganda, adamimiz majburlab berishganda, o'sha domlaning yonida rozilik bildirish paytida ham ammalarimiz majburlashgandi. To'y oldin to'xtatish maqsadida uydan chiqib ketish, shunga qarshilik qilish vaziyatlari ham bo'ldi. Narsaga qaramasdan yo'q, shunga tegin bo'ldi deb majburlab berdi. To'ydan keyin nikoh statusida degan ma bilan berishdi. Sinadi. Yo, uni tushundim. Hozir men unga kelaman. Siz aytayotgan gaplarga kelamiz. O'sha yoqmayotganligi sababi nima sababdan desa, ko'rkanmas. Shundan desa, u sabab bo'lmaydi. Avvalo ko'rkan bo'lmasa turmushga chiqmaslikka qiz haqli edi. Lekin uni berishdi turmushga, endi undan ajralib chiqishligi uchun uni ko'rkamligi, ya'ni ko'rkanmasligi sabab bo'lyapti. Buni birinchi sabab demaydi ulamolar. Sabab nima bo'lish kerak? Bir ayol eridan ajrashishligi uchun sabab shariatga muvofiq sabab bo'lish kerak. Shariatga muvofiq. Masalan deylik, Alloh harom qilgan narsalarni ochiq-oydin qilib yuribdi, bunga zulm qilyapti. Masalan, urib oyog'ini sindirib qo'ydi, qo'lini sindirib qo'yibdi, qo'liga pichoq ko'tarib qug'i yuribdi oshxona-oshxona misol uchun. Bular ajrashish sabablari shular. Shunaqa sabablar bilan xotin talog'ini so'rashga haqqi bor. Endi unaqa sabablari yo'q. Unaqa sabablari yo'q. Shunda yoqmayapti. Nikohdan oldin uni aytish kerak edi, haqqi bor edi. Nikohdan keyin nima qiladi? Ulamolar aytadiki, sabr qilsin deydi. Sabr qilsin, hatto erga ham ba'zan ayollar yoqmaydi, ba'zi ayollar. Lekin sabr qilsin deydi. Qur'onda alohida oyat bor. Asa an takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran kathira. Sizga ba'zi narsalar karih ko'rinar, yoqmas, yoqimsiz ko'rinar, lekin balki Alloh o'shaning orqasidan ko'p yaxshiliklarni ato qilgandir. Ko'p yaxshiliklar bordir orqasidan. Sabr qilish kerak deydi. Endi salafda bunga o'xshagan ishlarni ko'p misollari bor. Sahobalarning hayotida bor, undan keyingi hayotda bor. Aynan o'sha Julaybib radhiyallohu anhu ning qissalari bor. Julaybib radhiyallohu anhu ko'rinishdan o'ta ko'rimsiz odam edilar. Qop qora edilar, lablari do'rdog' edi, ko'zlari bo'rtib chiqqan, jussalari ham besonaqay shunaqa odam edilar. Radhiyallohu anhu, Alloh yaratgan inson. Shu kishi sovchi bo'lmasdilar hech kimga. Nimaga? Umidlari yo'q edi. Kimga sovchi bo'lsalar, qaytarilardi u kishi. Ya'ni qiziqilgan inson emas edilar. Hech uylari yo'q, joylari yo'q, ahli suffa. Payg'ambar alayhissalotu vassalom u bilan hazillashardilar. Ko'nglini ko'tarardilar. Ya'ni ko'ngli yarim odam edi. Bozorda orqasidan kelib quchoqlab olib mahkam orqalaridan. Kim bor, qul sotaman, qul sotaman derdilar. Desalar Julaybib Rasululloh ekanliklarini bilib qolib, "Ya Allohning rasuli, meni bozorga qo'ymang, kasotga uchraysiz, hech kim sotib olmaydi meni" derdi. Mana shu Julaybibga Nabi sallallohu alayhi vasallam "Uylanmaysanmi?" dedilar. "Endi qatta?" dedi u kishi. "Pulim yo'q, molim yo'q, uyim yo'q, husnim yo'q, hech narsam yo'q. Kim tegadi menga?" dedi. "Men o'zim sovchi bo'laman" dedilar. Va mahallada
ko'pchilikning tiliga tushgan, juda ko'rkam, juda taqvoli, juda husnda tengi yo'q bir qizni oilasiga sovchilikka bordilar payg'ambar alayhissalom. O'zlari kelib ishini taqillatganlarida qizning otasi chiqdi. Labbay ya Rasululloh dedi. Qizingiz bor ekan, sovchilikka keldim dedilar. Xursand bo'lib ketdi ota. Nimaga Rasululloh o'zlariga so'rayaptilar deb o'yladi u. Rasulullohni kuyov qilaman deb sahobalar orzu qilardi. Qaniydi qizimni Rasululloh olsa deb. İslam düşmanları Peygamber aleyhissalatu vesselam'a nispeten o kişi hatunbaz bogan degen gapni taqayatganda g'irt tuhmatchi bo'ladi bular. Peygamber aleyhissalam har qanday xonadonga borib qizingni ber deseler qo'shqo'llab berardi odamlar. Ha bu odam ham shunaqa deyapti. Qizi eng go'zal ko'rkam qizlardan qizingga sovchilikka keldim deseler xursand bo'lib ketganidan Allohning rasuli sizga qizimni beraman dedi. Deganda yo menga emas dedilar. Razı bo'lib turgan ota Rasulullah menga emas deganlarda o'ylanib qoldi. Kimga ya Allohning rasuli? O'sha mashhur Julaybibga dedilar. Madina ahli Julaybibni tanirdi, bilardi kimligini. Rangi oqarib ketdi otani. Ya Allohning rasuli, Julaybibga bo'lsa men bir og'iz maslahat qilay ayollar bilan dedi. Bo'pti maslahat qildi dedilar. Kirib ketdi. Kirib ketib xotiniga aytdi. Ey xotin, Rasulullah keldilar. Ey maşallah. La havla ve la kuvvete illa billah. Dinçlik mi dedi? Kızınızga savcı bulup geptiler. O elhamdülillah dedi. Biremiz elbette Resulullah savcı bugünlerden kim kızı biremiz dedi. Hatun hem kursan. Şunda ir ayetti ki özlerine sorama yaptılar dedi. Kim ki soru yaptılar? Julaybibke soru yaptılar dedi. Eyvah dedi ona. Yo yo Julaybibke verirgen kızım yok dedi. Julaybibke verirgen kızım yok. Nima qilsangiz ham qaytaring. Men bermayman Julaybibga dedi. Julaybib mashhur odam, mashhur odam Madinada. Bermayman dedi. Ona shunaqa. Shunda endi er nima qilishi bilmaydi. Rasululloh kelganlar qanday qaytaraman? Men bermayman Julaybibga, nima deyman? Mana shunaqa gap bo'lib turdi. Narga hujrada turgan qiz gapni eshitib qoldi. Keldida ota dedi, ona dedi, nima anaqa qilyapsizlar? Senga sovchi bo'lib kelishibdi. Kim sovchi? Allohning rasuli. Kimga Julaybibga? Sizlar hozir Alloh va Rasulining talabini qaytarasizlarmi dedi qiz. Qizni qaray. Alloh va Rasulini qaytarasizlarmi hozir? Allohning Rasuli sizlardan bir qizinglar bor ekan so'rab kelyapti. Yo, bermaymiz deysizlarmi? Hayhot dedi. Hayhot. O Julaybibni yuziga qaramanglar. Julaybibni sovchisining yuziga qaranglar dedi. Allohning rasuliga qaranglar dedi. Men roziman dedi. Shunda ota chiqib turib payg'ambar alayhissalomga qizim rozi tegadi dedi. Payg'ambar alayhissalom Julaybibga borib aytganlarida rozi o'ynagan xursandligidan. Berdi mi ya Allohning rasuli qizini ya menga berdi mi degan? Ha, senga berdi deganlar. Juda xursand bo'lgan. Ko'p yashamagan shu odam, shu nikohda ko'p yashamagan. Ozgina fursatdan keyin borib jihodda shahid bo'lgan. Shahid bo'lganda payg'ambar alayhissalotu vasallam jihoddan keyin o'zlarining askarlariga, sahobalarga aytganlar, falonchi qani, falonchi falon joyda, pistonchi qani shahid bo'ldi. Julaybib qani deganlar. Julaybib ko'rinmayapti. Qidiringlar, qidirib borib qarasalar, payg'ambar alayhissalotu vasallam qonga belanib yotibdi Julaybib. Shahid bo'lgan. Buni hikoyasi bor, sahih rivoyatlarda kelgan. Buni nima uchun keltiriladi? Ko'rimsizligi uchun, yoqimsizligi uchun menga yoqmayapti deb o'sha erdan taloq so'ragan xotinga boshqa birorta er yoqmaydi, aytib qo'yay. Keyin boshqa er ham yoqmaydi. Alloh taolo uning qalbidan o'sha taqvo lazzatini olib qo'ygandan keyin bo'ldi. Alloh asrasin, juda ko'p ayollarni o'sha yengil takligining sabablaridan bittasi shu. Birinchi erga qanoat qilmagan. Keyin boshqa erga zotan qanoat qilmaydi. Sabr qilish kerak. Ya'ni ibodati bormi, taqvosi bormi, yoki ibodatga moyilligi bormi, yoki shu ermi? Ha, ermi shu? Ha, er. Sabr qilish kerak. Toki o'sha pichoq suyakka borib qadaladigan vaziyat bo'lsa, unda boshqa gap.
Hazreti Umar radıyallahu anh onu aldılar ki başka rivayet indi. Bir ayol gelip eriden şikayet kıyken. Ben degen erim yok mu yaptı, ben talak sorasam meyle mi degen. Degen de Hazreti Umar radıyallahu anhu bu hatunlu erige itaatsizler cümlesinden bilip en sassık bir khanagi kamak koygeller. Sassık khanagi kamak koygeller. Ceza sıfatı da. Bir iki gün turgan uşacaydı. Keyin çıkarıp olam etkenler ki endi tavba qilasan mı degen. Degen de ey Umar Amirul Mu'minin turmuş kurganımdan beri şu iki gün rahat kıldım degen. O şu sassık konuda en rahat kıldım degen. Yani eğer çömülmeseken, sassık eken, uzge karamaseken de hullas. Mesela nin mahiyyatı da şuna ki gap var. Ki eri çakırgeller de bunu üzgünü alıp bulsayam hulukul degenler. Yani uşnaka derecede bulsa, onda tabiat, yani kötür almaya degen vaziyet bulsa, şeriat talağını cari kıldı. Uşnaka vaziyet bulsa, onda ayolların hukuku var. Lekin uşu hukukta agahlantiriş var. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet var. Yani bir hadis var. Peygamber aleyhisselam'dan Abu Davud rahimahullah rivayet kıgeller. Sunende etkeller ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel muhtali'at vel muntazi'at hunnel munafiqat degenler. İri bilen ha deyip talaşa uğra degen, tartışa uğra degen, irige ha deyip gap kaytara uğra degen ayollar huda bi hudege sababsız irimden acıraşamam deyip, hulu kılamam deyip, ha deyip şunaka işini kıla uğra degen ayollar hunnel münafikat degenler. Uşa ayollar anık münafık ayollar. Huluğunu işitip alıp, erri başına taşviş yağdırıp, huda bi hudaga cancal kozgat, cancalını akıbeti de hulu kılaman deyivirse, Peygamber aleyhisselam onu münafikat deyiptiler. Münafık ayollar. Yani bu, uşa sebepleri var. Şeriyetke asaslanmagan huluğuna aytilyapti. Şeriyetke asaslanmagan. Onu aralaşıp başını aylantırken, bunusu aralaşıp başını aylantırken, o ziyem, yani bitti erge kanaat kımaydıken bu kagen, kirip talağımı verin, hulukla men, deyivirse Peygamber aleyhisselam bu münafık dediler. Bu ayollar münafık ayollar. وَمَا مِنْ اِمْرَاءَةٍ تَسْأَلُ زَوْجَهَ الطَّلَاقِ مِنْ غَيْرِ بَأْسٍ فَتَجِدَ رِيْحَ الْجَنَّةِ اَوْ قَالَ رَائِحَةَ الْجَنَّةِ Şutta len kelimesi çüken. Yani ne degeni? Birar ayol deyaptılar. Birar ayol iriden hiç kanday sababsız talakını sorasa cennetinin hidini taparmaydı. Cennetinin hidini taparmaydı. Ayollar, kuzilerini açıylar. Dünya matalarından, dünya şeraitinden hemesini kıp koygen. Üyü bar, cayı bar, yemeği bar, içmeği bar, kimeği bar, neme haklasa bar. Lekin, uzun tabiatiga göre bu er yokmaya kaldı. Neme ki münafık diyeptiler? Çünkü uşa hatınlı kalbide başka bir tamah var. Bundan sonra başka bir irri tamahı var. İçide bikti yaptı onu. Münafık bu ayol. Ne demek ki talak soruyordu? Üyü bulsa, cayı bulsa, ibadeti bulsa, sefer kılamansa imkaniyeti bulsa, dam alamandısa imkaniyeti bulsa, ilim okuymandısa imkaniyeti bulsa, hem şaraiti bulsa. Ne demek onu sebep talak soruştuk ki? Cennetinin hidini hide miydi? Ben bir, ben gibi cüdük buna kadar şikayetler düşüyordu da, bazı misallarını kilitirsem, bazı aileler, ben gibi ayıta dedim ki bizi yapır dizdeydi. Ben sizi namizi yapır mı yapmam? Bu bizi çok misallar kilitirdi. Şuna kadar adamlar cüdük şikayet kıladı. Uşalarını misalını ayıta yap ben. Bir hanadan gibi şu hadisini okuyordum ben. İriden hulu talep kıyıptı. İriden hulu talep kıyıptı. Talak soru yaptı. Kazıga baramız diyetti. Ben onu ettim.
Hop, qoziga borsangiz. Hop. O'sha qozi bu noto'g'ri bu yashaysizlar desa, qozining gapini olasizmi desam yo'q deyapti. Mana shuni munofiqot deganlarda, shariat bular xohlagan narsani chiqarib berishini xohlaydi. Munofiq shariat nima desa yuraman demaydi. Keyin shu hadisni o'qib berdim. Mabodo xulu qilmoqchi bo'lsangiz yoki eringizdan taloq so'ramoqchi bo'lsangiz, mana bu hadisga ko'ra musulmonsiz-da, ha musulmonman. Shu hadisga ko'ra, yo jannatni hidi ham kerak emas menga. Jannatni hidini hidamayman. Mana shu erdan ajrasam bo'ldi deydigan bo'lsangiz, menga kelmang dedim. Borib o'zingizni ishingizni qilavering. Zotan biz aytayotgan narsalar islom shariati, mu'minman degan odamlarga. Og'riqli masala bir odamlar. Og'riqli masala. Mana avval misol keltirdim. Urush paytida birodarlar, urush tugagan. Qancha erkaklarimiz o'sha paytda 5 million deyishgan edi, hozir bilmayman statistikasi qancha. 5 million erkaklarimiz urushga ketgan. Shundan qaytgan bo'lsa 1 million qaytgan. 4 million yo'q o'sha paytda, o'sha paytning hisobi bilan. Agar raqamlarda adashgan bo'lsam, balki to'g'rilarsizlar. Muhimi bu emas. Ko'pchilik ketgan, ozchilik qaytgan. Ko'pidan qorahat kelgan, qorahat. Birorta ayol qorahat kelgan erini tashab boshqa erga tegaman demagan. Kutgan, qorahatga ishonmagan. Kep qolar degan. Chunki qorahati bilan qaytib kelgan odamlar ham bor. Qorahatni ba'zi yoshlar tushunmas. Urush paytida qorahat degan xat kelardi. U xat kelgan armiyaga ketgan odamni o'lganligi to'g'risidagi xat u. Xiyonat bo'lmagan, zino bo'lmagan o'sha paytda. Kecham oldingi kuni bitta odam menga telefon qilyapti. Qoraka zino haqida gapiring, juda yomon bo'lib ketdi deyapti. Juda ko'p yigitlarimiz u yoqqa bu yoqqa safarga ketgan, bu yoqda ayollar ichida shunaqalar yuribdi, har turli ishni qilib. Akasi bor, dadasi bor, indamayapti deyapti. Bilib turib indamasa dayus bo'ladi. Zino qilib yurganligini bilib indamasa dayus bo'ladi. Chidamaydi. Chidamayapti shu. Mana shu ozgina erini qaytib kelishini chidamayapti. Kutmayapti. Ha, uni ham qo'yavering. Men aytayotgan odamlar birga yashab turib, xonadoni bor, uyi bor, joyi bor. Boshqa o'sha tengi odamlar, boshqalar foydalanmayotgan dunyo matosini hammasi bor. Hammasi bor. Bitta o'rtog'im kelib aytayapti. Bitta tanishini misolini aytayapti. Oyiga deyapti, oyiga. Shu yemoq ichmog'ini o'ziga bitta odam. Bitta o'g'il farzandi bor, bo'ldi. Shunga oyiga 3000 dollar pul saqlayapti ekan o'rtog'im deydi. Butun boshli oila 3 million 4 million bilan kun o'tkazyapti. 30 million saqlayapti ekan bir oyga. Shu ham kam emish. Ya u menga pul kerak emas deb qo'yadi-da, shu taloq so'rayotgan emish eridan. Nimaga desa, shu bilmaydi sababini. Yoqmay qoptilar. Birodarlar, dunyo hisob kitoblik. Oxirat shuning uchun kerak. Juda ko'p odam mazlum bo'ladi, haqqini ololmasdan dunyodan o'tib ketadi. Agar shu odamlar ham haqqini ololmasdan dunyodan o'tib ketgan odamlar ham qaytadan shu haqni talab qiladigan kun bo'lmasa, dunyoni adolat qayoqqa ketadi? Bu dunyo behuda yaratilmagan. Robbana ma xalaqta hada batilan. Osmonga qarang, quyoshlarni, yulduzlarni ko'ring. Bekorga yaratmagan Alloh taolo buni. Bu bekorga yaratmagan, bularning hammasini hisobi bor. Hammasining hisobi bor. Nima? Xila makr bo'lsa qilaveringlar, bir kun qo'lga tushasiz. Nima yolg'on gapiring, bir kun ro'baroyingizdan chiqadi. Chiqadi, ro'baroyingizdan chiqadi. Qochib qutila olmaysiz. Trollarga shuning uchun rahmim keladi meni. Nima maqsad qilgan ekan bular? O'lmaymiz deb o'ylayaptimikin? Ko'p trollar o'lib ketdi. Ya'ni shu bizni hayot tajribamiz davomida hisob kitobni kutib o'tiribdi hozir. Shu zulm qilganlar,
birovga zulüm qilib, haqqini bermasdan o'tib ketganlar. Shunday ketmaydi. Fir'avn javob beradi, Lenin javob beradi, Stalin javob beradi, Gitler javob beradi. Hammasi javob beradi. Eriga xiyonat qilgan javob beradi, xotiniga zulm qilgan javob beradi. Javob beradi, hisob bor. Bu singlimizga alohida tashakkur, dolzat masalani savolini berdilar-da, shuning uchun beryapman. Sabr qiling. Dunyo birodarlar, singlim sizga ham. Dunyo abadiy emas. Bazı sabablar ko'ra sizda belki bo'lmagandir, bunga o'xshagan savollarni bergan bazı kızlar bor. Yozadi har joydan. Nima deydi? Men deydi boshqa bitta yigitni yaxshi ko'rardim, ota-onam deydi boshqaga berib yuborgan deydi. Majburlab berib yubordi deydi. O'shaning uchun deydi undan taloqimni so'rasam bo'ladi. Hey, hey. Munofiq bo'ladi shu qiz. Nimaga? U zotan turmush o'rtog'i halol nasibasini xiyonat qilyapti xayolida. Xiyonat qilyapti u yaxshi ko'rishib yurishlik. Qatta bor shariatda ruxsat. Kim berdi nomahramlarni o'zaro bir-biriga o'rtasidagi muhabbatni? Kim ruxsat berdi? Kim? Yevropa ruxsat berdi. Galoboylar shundan paydo bo'ldi, fohishalar shundan paydo bo'ldi. Davlatlar shundan qirilib ketish arafasida. Yo'q, yoshlar yo'q, nikoh yo'q. Chunki nima deyapti ular? Yoshlar bir-birini tanib olsin, keyin turmush qoladi. Bir-birini tanigandan keyin zotdan turmush qurmaydi. Chunki xatosini ko'rib qoladi. Ideal shaxs yo'q. Ideal deb o'ylaydi. 3 kun, 5 kun, 1 yil birga yursin, bo'ldi, bir-birdan ko'ngli soviydi. Keyin umr qurmaydi, oila qurmaydi, oila qurmayapti shuning uchun. İslam'da nima deydi? İslam'da bir marta ko'r, ikkinchi marta yaxshilab qara, uchinchi marta yaxshilab qara, ikkala ko'zingni ochib qara. Yo'qsa uylan, keyin bitta ko'zingni qisib yasha. Keyin aybidan ko'zingni yum. Zotan yashaganingda ayblari chiqadi, uni xatolari chiqadi, bildir-bildir qiladigani bo'ladi. Quloqni yumib indama, sabr qil. Sabr qil. Shariat shunaqa deydi. 2 marta, 3 marta bir-birini ko'rsin, bo'ldi. Ko'zi ochilmasdan nikohlab yuborilsin. Oila qilib yuborilsin. Bir narsa qilib sabr qilib tursa, Alloh nasib qilsa bola beradi. Bola tug'iladi, bola o'rtada ya'ni oilani mustahkamlaydi. Ani quloqni qomatga keltiradigan bilan emas, bola bilan endi ovora bo'ladi. Yana ozgina sabr qilib tursa, ikkinchi, uchinchi bola bo'lib qolsa, alhamdulillah oila mustahkam bo'ladi. Lekin payg'ambar alayhi sallatu vasallam sahobalarga aytganlar, oilada mehr muhabbat muhim. Oilada va ja'alna baynahuma mawaddatan va rahma degan. Ya'ni ikkala er xotinni o'rtasiga Alloh mawaddatni, rahmatni tushirib qo'ydi. Mawaddat birodarlar, muhabbat shu. Rahmat bu mehr bu. Oila faqat muhabbat bilan yurmaydi. Oilada muhabbatning yonida mehr bo'lish kerak, rahim bo'lish kerak. Muhabbat bilan 3 kun bir-birini ko'rganda muhabbat bilan turmush qurib oladi, keyin bir-biriga rahmi kelib yashaydi. Shu bechalarni ham endi deydi, olganman oilaga. deydi. Bu real haqiqatlar birodarlar. Bizning haqiqatlarimiz. Voy deysizmi, dod deysizmi, bizning haqiqatlarimiz. Muhabbat yo'qalmasa, mehr qo'shilsa, mustahkam oila bo'ladi. Shuning uchun aytdilar, "Oy" dedilar payg'ambar alayhissalom. Ahli kitoblarni ko'rmaysizlarmi? Farzand ko'rmasa ham 70 yil, 80 yil bir-birini yelkasiga boshini qo'yib yashaydi shular. Bir-biriga rahmi kelib yashaydi. Ozgina bir-biriga yoqmay qolsa, taloq so'raydi. Taloq so'ragan xotin shar'iy asos keltirib bera olmasa, o'sha xotin munofiq. Shar'iy asos keltirib bera olmasa, shar'iy asosni aytdim men. Ayolga ko'p narsa bog'liq. Men bir misolni keltirgandim. Men Namangan viloyat Chust tuman Karkidon qishlog'ida yashayman, tug'ilganman. Karkidon qishlog'ida juda ko'pchilik yaxshi biladi. Keksalar, yosh kattalar biladi. Men Lomonosov nomli maktab, Lermontov nomli maktabda o'qiganman. Hozir Humo nomi o'zgargan. O'sha Lermontov nomli maktabning direktori bo'lardi. Alloh rahmat qilsin. Bozorov domla derdik. Ximiyadan darsga kirardi.
Şu kişi SSR paytida ateist bo'lgan. Xudosiz, dinsiz ta'limni qurbonlardan bo'lgan. Ziyoli inson, axloqi juda zo'r odam edi. Shu odam maktabda hattoki roza tutganlarning og'zini ochirishlikda bosh bo'lgan odamlardan bo'lgan. Lekin shu odamni birodarlar, ayoli muslima bo'lgan. Faras qiling. Qanaqa vaziyatga qolib ketganmiz biz? Namozxon bo'lgan. Namozxon. O'sha hoja ona shom paytiga ishdan keladi, chuchvarani yaxshi ko'rar ekan, mantinimiz chuchvarani yaxshi ko'rar ekan domla bozorib. Qattiq qo'l bo'lgan oilasiga ayolini namoz o'qiganligini ko'rsa urib tepar ekan. Bizda taxmon deydi, ko'rpalarni taxlab qo'yadigan joy bo'ladi, ko'rpa-ko'rpachalarni. O'sha joyi ko'rpachalarni olib qo'yib, o'shani ichiga kelib pardani qo'yib o'qir ekan. Ushlab olsa urar ekan xotinni namoz o'qigani uchun. Shomga chuchvara tayyor bo'lish kerak, bo'lmasa janjal bo'ladi. Kelinlarga aytarkanki, menga gapirmay tur. Men chuchvarani tugayotgan paytimda ham shomimni o'qib olishim kerak deb, o'sha joyda shomni o'qib olar ekan. İlmiy ma'noda, shar'iy ma'noda, fiqhiy ma'noda uni namoz namoz emas deyishingiz mumkin. Lekin bu odamlarning ixlosi hech kimda yo'q. Shunaqa sabr bilan yashagan, o'sha odam bilan sabr bilan yashagan. Ozgina sababga, ozgina aybga u odamlarni ayblab taloq so'rayveradigan xotinlar, qizlar, yoshlar, ko'zingizni oching. U TikTokdagi mingir-singir, YouTubedagi har turli ko'rinishdagi gaplarga aldanmang. Oilani o'ylang, turmush qurdingizmi, baxtingiz. Qancha qizlar turmushsiz o'tib ketyapti. Keyin nima bo'ldi deng? Mustaqil bo'ldik. Islom odamlarga yetib keldi. Mustaqillikning eng katta yutuqlaridan biri e'tiqod erkinligi keldi. Biz dinimizni qaytadan o'rgana boshladik. Nima bo'ldi? Bizning qishloqda 13 ming aholi bor. Biror dona qori bo'lmagan, biror dona hoji bo'lmagan. O'sha paytda hajga ruxsat bo'lib qoldi. Nima bo'ldi? Halgi ona hoji onaning duolari bilan, sabri bilan domla bozorib iymonga keldi. Qishloqda eng ya'ni peshqadam ziyoli dindorlardan biriga aylandi. Ximiya bo'yicha kuchli mutaxassis, maktab direktori. O'sha SSR paytini o'rganinglar, maktab direktori anchimuncha odamdan kuchli bo'lgan, hokimdan kuchli bo'lgan. Maktab direktori. Musulmon bo'ldi. Hajga birinchi shu hoja ona bilan bozorib domlaga ruxsat chiqdi. Ikkita bitta qishloqdan ikkita odamga ruxsat bor edi, shularga ruxsat chiqdi. Qishloqda birinchi bo'lib hojga shu ikkita hoja ona, hoja ota borib keldi. Butun qishloq qadamiga poyondoz solgan. Poyondoz solgan, borib hamma olib kelgan zamzamadan ichgan. Men ham borib zamzamadan ichganman shu domlani. Maktabda men yaxshi o'qiganman, domla meni ko'p masalalarda ziyoli odam edi. Biz she'riyatga, adabiyotga qiziqardik, olib kirib olib she'r aytdirardi domlalarni. İçide, maktablarda, sınıflarda. Şu adam, şu ayağını sabrı bilen katta yutuqqa erişti. Karkidon kışlağı var, soraylar, oğulları tırık, hamasi ziyoli insanlar. Kışlağını eng aldı insanlardan. Beni gapimi eşitip turganlari taşaşadı hali ko'rasizlar. Bular inşallah bazı masalalar uchun meni mazur ko'radilar da, lekin bu bor holat. Ayolga ko'p narsa bog'liq. Erkak zaten ko'chadagi katta yukni ko'tarib keladi. Uyga kelganda ayoliga qarab ko'zi quvnagi keladi. Gaplashib qalbi taskin topishi keladi. U bilan yelkama yelka qo'yib, qo'llarini bir-biriga ushlasa gunohlari to'kiladi ya. Shunda imkoniyatni tashab talog'imni bering, xulu qilaman. Xulu qilishni o'rganmoqdi bir uchta to'ttasi. Birodarlar, Alloh insof bersin. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Mahr belgilanmagan bo'lsa-chi, deyaptilar savolning davomida. Mahr belgilanmagan bo'lsa, mahr misl sobit bo'ladi. Mahr misl qanday o'lchanadi desa, o'sha qizni tengi lari qancha mahr oladi? Bu bir, ikkinchisi o'sha qizni ammasi qancha mahr olgan, onalari qancha mahr olgan, o'sha qizga nasabidagi ayollar qancha mahr olgan. O'sha mahrni misli o'sha ayolga sobit bo'ladi. Yigit mahrni to'lash kerak bo'ladi.
Benimce beni bu nasihatimi doğru kabul kılasız. Sabır kılın. Bu aile ciddi narsa. Ajrashish ko'pligi odamni xavotirga solyapti. Ajrashish ko'p. Eng ko'p ajrashish statistikalari chiqdi. Qo'rqib ketadi odam. O'shaning uchun o'ylab qadam bosish kerak. Ota-onalar ham bunga jiddiy qarash kerak. Huda behudaga taloq so'rayvermaslik kerak. Erkaklar ham huda behudaga taloqni lafzini og'ziga olavermaslik kerak. Shu sizning nasibasing, nasibangiz shunga yashang endi shu bilan. Asa antakrahu shay'an oyat shunga kelgan. Ayolingizda ba'zi narsa sizga yoqmasligi mumkin, lekin va yaj'alallohu fihi khayran kaseera. Ko'p yaxshiliklar shuni orqasida bo'lishi mumkin. Ozgina sabr imtihon bo'lyapti sizda. Sabr qilishingiz kerak, inshaalloh yaxshiliklarga erishasiz. Tushunarlimi? Xo'p. Nasriddinov Dilovar degan. Profiliga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmatulloh. Ustoz yaxshimisiz? Alhamdulloh. Abritta savollarim bor edi, ustoz. Qani bismillah. Menga ruchka beringlar. Alo. Gapiravering, eshityapmiz gapingizni. İşini boşlagan payt davom ettirish qiyin bo'lyapti. Masalan, bir pora Qur'on yozlasam, ikkinchi poraga o'tishga qandaydir sabr yetmayaptimi? Yoki qila olmayapmanmi? Maslahat bermoqchi edim. Xo'p, Qur'on yodlashlikda agar sabringiz chidamayotgan bo'lsa, anaqani kamaytirish kerak. Siz zerikmaydigan uslubda kunlik vazifani kamaytirib, sanoqni ko'paytirish kerak. Uni ustidagi anaqasini. Iloji boricha o'sha o'qiyotgan oyatingizni tafsirini ham o'qib borish kerak. Sekin-sekin sabr bilan bo'ladi. dangasalikdan Allohdan panoh so'rash kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallam dangasalikdan panoh so'raganlar. Allohumma inni a'uduka minal ajzi val kasal deganlar. Allohim ojizlikdan va dangasalikdan panoh so'rayman degan. Payg'ambar alayhissalom. Dangasalik yaxshi emas. Musulmon odam dangasa bo'lmasligi kerak. Qur'oni Karimda Alloh taolo Yahyo alayhissalotu vasallamga kitobni berganda dangasalikni ziddi bilan xitob qilgan. Ya Yahya, xuzil kitoba biquvva. Ey Yahyo, kitobni quvvat bilan ushlang degan. Quvvat bilan. Dangasalik bilan emas, quvvat bilan. Ya'ni tetik holda bo'lish kerak musulmon odam. Va oz bo'lsin, davomiy bo'lsin. Shunda zerikmaysiz. Nimaga dangasalik kelib qolishi mumkin? Birinchidan, o'sha vazifa ko'payib ketsa, inson ko'zi qo'rqib, tushkunlikka tushib, dangasa bo'lib qolishi mumkin. Ikkinchidan, ko'p qornini to'ydirib olsa ham dangasa bo'lib qoladi. Qorin to'ygandan keyin oshqozon ishlash kerak. Oshqozon ishlash jarayonida asosiy qon oshqozon atrofida aylanadi, miyaga kam boradi, uyqu keladi. Dangasalik. Dangasalikni ketkizadigan narsalardan biri shu ovqat yeganda to'yguncha yemaslik kerak. Oshqozonni uchga bo'lish kerak. Bir qism suv, bir qism ovqat, bir qism havoga qolish kerak. O'shanda inshaalloh nashot bo'ladi va ko'proq vaqtlarni qadrli, barakali paytini ushlab olish kerak. Vaqtlarda, masalan, ba'zan asrdan keyin shomgacha o'qigan darsingizni foydasi kam. Nimaga? Quyosh zavol bo'layotgan, quyoshning nuri kamayayotgan payt siz narsa o'qiganingizda ko'zingizga nur kerak, nur kamaygan sari ko'zning quvvati ko'p sarflanadi. Ko'zning quvvati sarflanarkan sizda zehnda yaxshi qolmaydi. Eng ma'qul payt qaysi desa, xuftondan keyin uxlash kerak. Zarur ish bo'lmasa va tahajjudga turish kerak. Tahajjudga tursangiz, bomdodga qadar qilingan dars 1 soatcha dars qilsangiz, masalan, hozir 2 da tursangiz,
İkide. Bir saat ders kılsanız, başka payda 10 saat dersten zor şu. Keyin bomdat kiradi, bomdat ta okul günce yana bir saat vaxt var. Ungacha ham darsingizni qilasiz. Bomdatni o'qigandan keyin quyosh chiqquncha yana dars qiling. Bo'ldi, shundan keyin dars qilmang, mayli. Agar ziriksangiz. Eng foydali paytlar bular. Bo'ldi, undan keyin boshqa ishlarni qilib yuravering. Tijoratingiz bor, yor do'st bor, dam olish bor, sport bor, qiling o'shalarni. Mabodo yana menga barakali joydan paytdan ayting desangiz, shomni o'qigandan keyin xuftongacha bo'lgan payt ham juda barakali payt. O'sha paytda ham shunaqa dars qiling. Bo'ldi. Qidirsangiz 2 soat, 3 soatlik dars o'sha. Endi qori bo'laman degan odam Qur'onga kuniga kamida 6 soat vaqt sarflaydi, kamida. Ya'ni tezda yodlab chiqib ketishlik uchun-da, yo kunlik vazifalarim bilan ish qilishim kerak desangiz, mana aytgan tartibni qiling va bu doimiy bo'lsin. Doimiy bo'lsin inshaalloh. Haq taolo sizga barakani ko'rsatadi. Tushunarlimi? Yana bir savolim bor edi. Ko'p studentlarda uchrayaptimi? O'sha kafelarda, barlarda ishlashadi. Masalan, o'zlari aroq chekishmaydi, aroq ichmaydi yoki sigaret chekishmaydi, lekin shunga xizmat ko'rsatishga majbur bo'lishadi. O'sha kunlik daromadlar bilan keyin shu o'qishlarini to'lashadi. Shunga ular ham gunohkor bo'lib qoladimi? Agar o'sha boshqa ish joylari bo'lib turib, u odam zarurat maqomiga tushmagan bo'lsa, gunohkor bo'ladi. Musulmon odam o'zini obro'sini, iymonini, sha'nini, nomusini kirlatmasligi kerak. O'zi harom deb bilgan narsani boshqalarga ravo ko'rmasligi kerak. Endi men yuqorida istisnoni aytganim zarurat bo'lsa deganimiz, zarurat o'sha musofirda yuribdi, boshqa ishi yo'q, shu bugun shu pulni topmasa halokatga ro'baro bo'lib turibdi, u majbur. Keyin boshqa ish topishlikka harakat qilish kerak, ish topilgan zahoti buni tashab turib boshqa yerga o'tish kerak. Musulmon odamga shariat harom qilgan narsalarda xizmat qilishlik joiz emas. Tushunarlimi? Keyin zikr haqida ham savolim bor edi. Xo'p. İşte namazdan keyin 33 marta subhanalloh, alhamdulillah, Allah akbar aytish kerak-ku. Keyin yana bir hadis bor, kim bir kunda 100 marta subhanalloh, kim Allah akbar va la ilaha illalloh desa, unga 10 ta tuya ozod qilgandek bo'ladi deyilgan. Shunga o'sha namozdan keyingi tasbihlar kiradimi yoki alohida alohida yana unga aytish kerakmi? U namozdan keyingi tasbihlar, namoz orasida tasbihlarni hammasi ixtiyoriy. Namozdan keyin tasbihlardan keyin u sizda aytayotgan zikrlar ham bor. Bularni vaqtga, sharoitga qaraladi. Agar siz o'shani namozdan keyin o'tirib o'qiydigan bo'lsangiz, zarur ishingiz qolib ketsa, avtobus ketib qoldi, poyiz ketib qoldiga o'xshagan ish bo'lsa, samolyot uchib ketadigan ish bo'lsa, unda yo'l-yo'lakay qilib ketaverasiz. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan hadis bor. Misol uchun, bomdod namozini o'qigandan keyin to quyosh chiqquncha zikr qilib o'tirilsa, zikrlarni siz aytayotgan zikrlarni sanog'i bor. Keyin choshgoh namozini o'qib, keyin chiqib ketsa, ya'ni men bilan umra qilganlik savobi bor degan ma'noda hadislar bor. Bular o'rniga qarab, ya'ni o'rniga qarab. Lekin Alloh taolo Qur'oni Karimda zikr haqida buyurar ekan, ya ayyuhallazina amanu uzkurulloha zikran kasira degan. Zikrni ko'p qilinglar degan. Undan tashqari allazina yazkurunalloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim degan. Faqat o'tirib zikr qilmaydi. Shunday zotlariki tik turgan hollarida ham zikr qilishadi, o'tirgan hollarida ham zikr qilishadi, yotgan hollarida ham zikr qilishadi. Bu zikr tasbihlar sizni maqomingizga ko'ra farz namozlardan keyin ularni kamoloti uchun to'ldirish uchun ba'zi sag'ira gunohlarimizga kafforat uchun qilinadigan ishlardan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, "Ad-dunya mal'unatun va mal'unatun bima fiha illa zikrulloh" dedilar. Dunyo la'natlangan birodarlar. Dunyoni ichidagi narsalar ham la'natlangan. Faqat Allohni zikri mustasno. Ilm majlislari mustasno. Musulmonlarga beva bechoralarga, qiynalganlarga yordam berish mustasno. Bular Allohni eslagan odamlar qiladigan ishlar.
O'shaning uchun zikrni tartiblari aytilgan, ayni o'rnida o'sha joyda qilish kerak degan joylarini faqat o'shanga bog'lab qo'yishlikka ulamolar qat'iy gapni gapirmagan. Yurib, turib, o'tirib, yotib zikrni qilaverasiz. Tushunarlimi? Rahmat ustoz, kattakon duo qilib qo'yasiz. Salomat bo'ling, Alloh o'zi munosib muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, rahmatulloh. Fatima Sultan. Poshshozoda. Muhammad Yusuf salomatmiz. Sekin-sekin beraverasiz. Biz hozir berganlarimizni gaplarini eshitaylik. Fatima Sultan Poshshozoda. Mikrofoningizni bosib gapirasiz. Hop. Shahina. Ketib qolish shekilli. Bo'lmasa navbatdagilarga beraverasiz. Xo'p. Jonibek Mansurov. Mikrofoningizni bosib gapirasiz. Xo'p. Abdulloh. Mikrofoningizni bosib gapirasiz. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom, rahmatullohi va barakatuh. Mashalloh, Alloh yetkizdi siz bilan suhbatlashishga. Domla, yaxshisiz? Alhamdulillah. Domla, ikkita savolim bor edi-da. Bismillah. namoz o'qiyotganda masalan, shom namozlari, xufton namozlarini o'qiyotganda sunnatga kelib tahorat sinib qolsa, shu agar boshqatdan tahorat olishga to'g'ri keladimi yoki tahorat olishga ketgan vaqtgacha shom namozi o'tib ketsa-chi, sunnat qazo qilinadimi? Shuni bitta so'ramoqchi edim. Xo'p, ajoyib savolingiz. Qiziq. Qanaqa qilib betahorat namoz o'qiladi? Bu tasavvur qilib bo'lmaydigan narsa. Agar suv bo'lsa, tahorat qilishga sharoit bo'lsa, namoz vaqti chiqib ketish arafasida bo'lsa ham, tahorat qilib, qazo qilib bo'lsa ham namozni o'qiladi. Aslida ha, uzr gapingiz olib, tahorat bor, tahorat bo'lsa-yu, farzni o'qib bo'ldi, sunnatga kelib tahorat sinib qolsa, shuni savol berganda men javob bera olmadim-da. Nima deb savol beryapti u? Betahorat sunnati o'qiyveradi deyaptimi? Yo'q. Tahorati bor, tahorat boru, farzni o'qib bo'lib, sunnatiga kelganda masalan burnidan qon oqdi yoki shu tahorat sindida shunaqa bir masalalarda qanday o'qiladi? Sunnati qazo bo'ladi endi. Shuni hukmini so'ramoqchi edim-da. Shuni men ham sizdan qaytadan so'rayapman. Betahorat o'qiyversinmi deb so'rayaptimi? Yoki tayammum qilib o'qisinmi deyaptimi? Yo'q, farzni o'qidi, shom namozini masalan 3 rakat farzni o'qidi, sunnatiga kelib tahorat sindi. Agar boshqatdan yana tahorat olib sunnatini o'qisak bo'ladimi yoki sunnatini o'qimay qo'ysak nima bo'ladi deyapti-da. Xo'p. Endi uzr kechirasiz, juda ham saviyasiz savol bu. Mana shunaqa savollarni biz barham berishimiz kerak. Tahoratsiz namoz o'qilmaydi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan alohida asar bor. Tahoratsiz sajda qilgan odam kofir bo'ladi. Betahorat sajda qilish insonni kufrga olib boradi. Nimaga? Chunki tahorat bilan Allohga sajda qilinadi. Endi sunnat namozlari o'qish kerak. Tahorat sindimi? Borib yangilab kelib o'qiydi. Yangi namoz vaqti kirgunga qadar u qazo bo'lmaydi. Masalan, shomni o'qidi, farzini o'qib bo'ldi, tahorat sinib qoldi. U xuftongacha sunnat namozini o'qisa bo'laveradi. Xufton kirgungacha 2 rakat sunnat o'qib qo'ysa bo'ldi. Peshin namozini boshidagi 4 rakat sunnat o'qidi, keyin farzni o'qidi, keyin 2 rakat sunnatga tahorat sinib qoldi. Asr namozigacha o'qiyveradi sunnat. Bomdodda farzdan oldin o'qiladi. Demak, unda tahorat bilan o'qib, keyin farzni o'qiladi. Ya'ni
Mabada farazan sünnetler kaza bub kalsa sünnetin kazası yok. Mesela bu tamamı var. Lekin farzı okuyaptı, tora sınıp kaldı, oku bugenden keyin sünnetin nima kıladı degen saval, endi bu saval mas bu. O sünnetini okuydu, taharatını yengelap kile okuydu. Taharat kılışke 5 minit vakti getirdi. 1 saat, 1 yarım saat, bazı da 2 saat arada fark var. Kelip sünnetini okup oysa afzal boladı. Sünnetler özü mecburiymez. İki kıl sünnetler var, ravatıp sünnetler var. Farz namazıdaki kemçiliklerini tolduruş için sünnetler okuladı. Lekin ravatı bulmayan sünnetler var. Ular ihtiyari, nafiller babıdan ular ham. Okula uğradı. Okulsa özge fayda. Okumasa okumadı. Ondan soralmaydı. Kıyamet günü nimege okumadın deyip soralmaydı. Farzı soraladı. Lekin bunlar da okusa afzal hesaplanadı. Hop. Rahmat domla. İkinci sorun. Abdullah domla marızası da. Muhkam oyat, mutaşabih oyat, hos, on, mutluğ, mukayyat degen şular hakkında bir çüntür beri olasın. Mutluğ, mukayyat oyatlar, kanak oyatlar. Ki yine Kur'an-ı Kerim'de sacda oyatları var. Sacda oyatları ge işitken odam ham, okuyan odam ham sacda kılıçlık gerek dedi. Sacdasını işitken odam, şu işitken joyu da sacda kılıç gerek mi? Yok ki. Şunlara kadar düşündür bir şeyiniz. Sacda ayetlerini adam hem sacda kıladı. İştiken joyda taharatli buse. Sacda kılıçlıkken namazdaki şartlar topuligen buse. Sacda kıladı. Eğer taharatı bulmasa taharat kıp kilip kiyin sacda kıladı. Çünkü yukarıdaki gap taharatı bulmasından turup sacda kıyan adam kafur buladı. O zaman aslı kafur buladı deyişlik. O şey şu caiz bola uğradı degen itikatta bulsa kafir buladı. Bu mesela katlı günahkar buladı. Şimdi muhkem, mutaşabih hakkıda bir saatçe yapırış gerek. Mutlak mukayyetke bir yarım saatçe vakit getirdi. Has amge bir iki saat vakit getirdi. Altı saat yapırış gerek. Ve bu hakkıda biz avval yapırgenmiz. Domlayın buz yapırgen bulsa gerek Abdullah domlayın. Muhkem mutaşabih doğrusu alohida YouTube'da derslerimiz var. Kısqaraq aytganda muhkem bu bir manadan başka managa dalalat qilmaydigan, undan hukum olinadigan oyatlarga muhkem deyiladi. Mutaşabih deganda bir manadan ko'ra ko'proq managa dalalat qiladigan ve unga iymon keltirishimiz lozim bo'lgan oyatlarga aytiladi. Mutlaq deganda ya'ni hamma narsani o'z ichiga oladigan jumlalarga mutlaq deydi. Mukayyet degende aynen bir cümlege kayıtlengen cümlenin mukayyet deydi. Has degende fakat bir narsaga haslengen mavzuge has deyiladi. Am degende umumi zikir kılingen manage eytiladi. Bunların hemesini uzunu yine üçge törge bölüne degen mavzuları var. İlmi bakslar bunlar. Bunu oradan kiyken de yapılaşamız. YouTube'dan belki kıdırın benim sohbetlerimde var bunlar. Selamat olun. Sağ olun. Sağ olun. İki oyan beri nöbet. Mikrofonunuzu basıp yararsınız. İki oyan beri nöbet. Başka kişi benim, başka kişi. Adın bu etken, kamarda yutulgen bu. Mikrofonunuzu basın diye bırak. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuhu. Aki akşam siz? Rahmet. Rahmet. Biz de takıldık, huzur. Ama adın bu aynısı bu ne be? Bir kattı mı? Aha. Vakıyla bu kaldı de. Boboz kızımız. Ben City futbol oynayken de ahirki dakikalarda şu
şunaqa ishi bo'lib qoldi, xullas kutib qoldi. Realga 82-chi minutida katta kam beruvdi. Real ana pul tikilgani yopiladigan qarz bor edi-da, o'sha qarzni masalan qo'ldi, xullas. Keyin uyib qolindi. Yuvolgandan keyin bir patta tashvish bo'lib qoldi. Qo'ysa ham demay qoldi. Ovozi juda past kelyapti sizga. Eshitilib yapti juda ham past. Mikrofon juda yaqin gapiryapti. Endichi? Endi sal yaxshi. Xullas, Real bilan City o'ynaganda 81 minutlarda katta koeffitsient Real deb pul tikib oldi de. U yutuq bo'lib qoldi. Hozir endi tik odamlardan endi yutgandan keyin odam ana shubhalan anaqa nima qilib qo'ydi yutuq odam rish qilib qo'ygandan keyin shunaqa holat uchib qoldi xullas. Odamdan so'radik, o'sha ilmli odamlardan. Bitta odam u telefonda yo'li bor dedi. Keyin ular bilan gaplashmadik. Yo'li bor deganda endi ana halollab berish masalasi chiqdi-da ular. Nimasi bo'ladi so'radik. Ha, xolash yo'li bor deyishdi. Ikkinchi odamdan so'radik. U odam endi men azgina tikta masalani yettirdim. Savolni bering, savolni. Iltimos, savolni bering. Xullas u puldan biz kechdik, lekin tikilgan pulni qaytarsa harom bo'lmaydi. Ha, bo'ldi. Savol tushunarli. Bir odam shariat harom qilgan qimorni o'ynab qo'ydi-da, yutib oldi. Nima qiladi desa, o'sha o'zini tikkan sarmoyasini o'zini oladi-da, qolgan pulni yutib olgan egasiga qaytarib beradi. Men tavba qildim deydi, o'sha egasini o'ziga qaytib berib yuboradi. Egasini topolmadi, nima qiladi desa, unda qarziga berib yorsa bo'ladi. Masalan, bir odam qarzga botib qolgan, falonchining qarziga yechib yordi. Faqat o'sha pulli egasini nomidan ketadi. Bunga savob bo'lmaydi. O'zi imkoniyati bo'la turib, o'sha narsalarni ishlatmasligi kerak. Tavba qiladi, astoydil, yengil ish emas bu. Qimor o'ynagan odam butga sig'ingan bilan bir xil zikr qilingan Qur'onda. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. مسقلوچ ichimlik, qimor, butparastlik, folbunga cho'qinishlik, folbul, bular hammasi bitta safta kelgan narsa. Tavba qiladi, astoydil, qaytib bunaqa narsalarga yo'l qo'ymaydi. Yutgan narsasini, aliga aytganimizdek, topsa egasiga qaytib beradi. Bir odam masalan, o'sha qarzingni tikdim dedi. Yutilib ketdi, yutdi. Nima qiladi desa, bo'ldi, bu ishimiz botil ish, qarzimni to'layman deydi. Tushunarlimi? Tushundim, shu yutib qilgan odamni o'zi qarzini ham yopolmaydi. Yo'q, yopolmaydi. Ya'ni egasi turgandan keyin yopolmaydi-da. Uni egasi endi u pulning egasi yo'q. Xullas shu joyda qolib ketadi, deymi? Yo'q, u masalan deylik, ko'pchilik maydonda qolib ketgan narsa bo'lsa, uni olib turib, o'sha qarz havolaga yo'q forsa bo'ladi. Xudoning o'zi asasi bu bitta masala, u ikkinchi masalaga taqaldi, u pulni yechishga u birinchidan harom bo'ldi qimor, ikkinchidan hozir ozgina anu ribo ham u bo'yapti. Bu tani yech berish kerak, shu puldan ham protsent berish kerak bo'ldi. To'g'ri yechgandan keyin bu birini ustiga ikkisi ularib ketyapti-da. Ham masalan o'shanga shunaqa endi totalizatordan ekanda sizlar aytayotgan narsa. Endi uzoq yurish kerak unaqa narsalardan. Endi qolib ketmasin, musulmonning puli o'sha yerda qolib ketmasin. Boshqalar o'sha haromdan tap tortmaydigan haromxo'rlar foydalanmasin. Olib boshqaga berib yorsin. Ta'limga berib yorsin, kimnidir qarzga berib yorsin. Bu ana qarz yopilib ketayotgan yoki bir uylanolmay turgan, qiynalgan odamlarga joiz bo'laveradi. Tushunarliga? Xo'p. Inna azaba robbika lavaqi' degan profil ekan. Savol davom bori, domla. Xo'p, bering. Xo'p, bering. Biz tadbirkorlik qilamiz. Utubli til bor-da. Men bani ichida utubli bo'ladi-yu, xullas Qirg'izistonga Qirg'izistondan bolalar chiqishda o'zligi harakat qilib olisha olmadi. Zavoddan gaplashib edik.
Fakat iki otomdan hem okey, kalitistiladan bunlar avamız değil. Poyuz avamız. Leke yüzleş koyduk iki otomdan mı? İkili onu hem haberi bu. Sen hem amçadan olan ikili odan ot geldiğinden ikili onu hem haberi var. Vazgeçliği bile bu attı. Leke politik mi yalnız bu meselege? Zankak hanım. Dallol bo'lyapsiz-da? Dallol deng. Bo'laveradi. Joyz, ikkala tomon bilsa ham bo'laveradi, ikkala tomondan olsangiz ham bo'ladi, ikkala tomon bilmasdan turib yolg'on gapirmay olsangiz ham bo'laveradi. Rahmat. Keyingi savolda uni yana shunaqa masala, ko'zda to'xtab turibdi, tiklarim tikdi mashinaga ishlar. Javob bermaguncha chunki masalan sement. Xo'p. Masalan sement biz olamiz birodan. Mesela 10 bin simli narsan, 10 bin, 11 bin, 2 bin simli olamiz. Bizden korkutma satı oladı değil. Yüzü kımmetli satı oladı. Mesela 10 bin yoksa 20 bin simli satı oladı. Hop. Ben de. Korkunu bu boş kocadan arzor gem olalıydı. Ve lakin bizden oladı. Ortaki para verirsiler mi? Pul çıkar vermeyemez. Pul çıkar vermeyemez. Mesela foydadan qanchadir foyda bizadan olgan uchun chiqarib bermaymiz. Foyda to'liq o'zimizda qoladi. Bu boshqa joydan olmay bizadan oladi. O'sha kelishuv bo'lgan, oladi. Hech qanday manfaat ko'rmaydi o'zi. Yaqin odamimizda. Korrupsiya harom, pora berish harom. O'sha davlatni byudjetiga aloqador narsalarni bu yoqdan arzon olib 3-4 barobar qimmatga sotish bu joiz emas bu. O'sha davlatning byudjetida yetim bor, yesir bor, pensiya pullari bor, ko'p narsalar bor, o'shalarning haqqini yeyish hisoblanadi. Buni sxema deyiladi. Juda ko'p odam mana shunaqa ishlar bilan davlatning pulini uxlatishga harakat qiladi. Davlatning puli shu millatning puli shu. Mana shu narsalarni biz barham toptirganimizda davlatning topayotgan o'sha mablag'lari davlat ya'ni byudjetida turgan moli davlat pullar o'z o'rniga yetib boradi. Juda ko'p sxemalarda shunaqangi narsalarni qilib tashlashadi. 10 so'mga ko'chadan olishadi, 100 so'mga sotishadi. Keyin 100 so'm taqsim qilinadi unga, ko'pchilikka. Tanish bilish qilinadi, buni orqasida boshqa narsa qiladi. Joiz emas. Mutasaddilarga ham shu ishga aralashayotgan bo'lsa, yetimni haqqini yiyotgan bo'ladi. Harom. Pora olayotgan bo'lsa, jahannamga ketadi. Haqiqatni aytolmaydi deydi. Mana aytamiz, mavzu kelganda aytamiz har doim. Qaysi kursida o'tirgan bo'lishdan qat'i nazar, shunaqa sxemalarda millatni haqqini yiyotgan odam dunyoda oxiratda javob beradi. Jahannamni o'tini yiyotgan bo'ladi. Ha, unda biznes qilib bo'lmaydi-yu. Ochdan o'lmaysiz inshaalloh. Halol rizqingizni harakatini qilib yuravering, Alloh haloldan yetkazadi. Qaniydi hamma shu halol tushunchaga, halol fikrga kelganda edi, bir-birini uxlatib, asabini buzgandan ko'ra hamma bir-biriga berib yaxshi yashagan bo'lardi. Eng toza vijdon, birodarlar, eng toza vijdon bu birovni haqqini yemagan vijdon. Pokiza bo'lsin, halol bo'lsin. Endi biroz mubolag'ada Hasan Basriyning singlisi fatvo so'ragan qozidan. Kechqurun degan bir narsa tikib turdim degan. Bir narsa tikib turgandim. Qorong'i bo'lib qoldi degan, bulut oyni bekitib qo'ydi. Tika olmay tursam degan, ko'chadan bir karvon o'tib qoldi, qo'lida shunaqasi bor ekan degan, gulxani. Shu gulxan o'tib ketguncha 3-4 marta tikib oldim degan. O'sha birovi gulxanidan foydalanib, yorug'idan foydalanib tikkanim joizmi degan. Kimmi? Anaqasidan degan, Hasan Basriyni qizimanmi degan, singlisimanmi degan. A senga joiz emas degan. Chunki shunaqa o'zini ehtiyot qilyapti-da. Ha, Bishir Xofiyni kim deyaptilar? Senga joiz emas deganlar. O'zi asli bo'laveradi, lekin shu darajada ehtiyot qilgan odamlar o'zini, shu darajada. Ehtiyot qilish kerak. Bir bola bor ekan, bir bola. Odamlar meshda bug'doy, un, hattoki ba'zi anaqalarda moy, shunaqa narsalar tashishgan ilgari karvonda. Bir bola borib uni miq bilan teshib, o'shani o'g'irlar ekan.
qo'lga tushib olib kelishibdi uni. Olib kelsa bu taqvodor xonadonni bolasi ekan. Ota hayron bo'pti. Meni o'g'lim nimaga bunaqa bo'ldi ekan? Keyin xotindan so'rabdi. To'g'risini ayt, bunga homilador bo'lganingda nimadir qilganmisan, nimadir bo'lganmi degan debdi. Desa, qo'shiniki chiqqan edim. Anor pishib turgan ekan. Yegim keldi-da, yiginani sanchib, o'sha anordan ozgina ichib qo'ygan edi. Debdi. Bola miqni teshib ichyapti boshqani haqqini. Kichkina anori teshib ichgan onani taqvoga rioya qilmaganini oqibatida. Bular odamlarning ko'ziga mubolag'a bo'lib ko'rinar, milliard pul topishi nima keragi bor? Ya'ni haromdan. Halolga sabr qilsin, o'sha milliardga qadarida bo'lsa, albatta halol yo'ldan ham keladi unga. Davlat byudjetiga sxema qilib ishlayotganlar, men bilgan taniganlarimni birortasi ko'karmadi, oqibati yomon bo'ldi, eng oqibati. Eng oxiri kelgan paytida yomon bo'ldi. Ko'karmadi. O'g'li yaxshi chiqmadi ko'pini, qizlari buzilib ketdi ba'zilarini. Bunga e'tibor berish kerak bir odamlar. Dunyoda sabr bilan, Allohga bo'lgan taqvo bilan haromdan parhez qilib o'tib olishimiz kerak. Biz dunyoda yashamayapmiz, o'tib ketyapmiz. Agar deydi salaflar, sizni orqangizdan o'lim quvib kelyotganini ko'rganingizda edi, o'shunaqa harom xarishlarga ovora bo'lmasdingiz. Faras qiling, o'lim quvib kelyotganini ko'rib tursak. Nima qilamiz? Qochamiz Allohga qarab. Tezda ishlarimizni qilamiz. Nima qilish kerak? Namoz o'qish kerak. Nima qilish kerak? Birovga haqqini berish kerak. Nima qilish kerak? Yetimni holdan xabar olish kerak. O'sha bilan shug'ullanasiz. Axir o'lim quvib kelyapti bizni. Ko'p pul topdingiz deylik. Topib bo'ldingiz, yeyman desangiz o'ldingiz. Qop ketdi schyotlarda pullar. Unga siz javob berasiz, qolgan pullarni boshqalar bo'lib oladi, jiqqamish bo'ladi meros. Taqsimot, janjal, to'polon. Javobgarlik sizda. Chunki siz topib qoldirgansiz uni. Molu dunyo birodarlar, halol bo'lsa hisob kitob qilinadi. Harom bo'lsa to'g'ri azob. O'shaning uchun haloldan harakat qilish kerak. O'shanda ham hisob kitobi bor. Alloh asrasin. Alloh haqdan ayirmasin. Xo'p. Omina. Mikrofoningizni bosib gapirasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz, yaxshimisiz? Alhamdulillah. Savolim bor edi, anaqa savoldan oldin sizga rahmat demoqchi edim, chunki men o'zi birinchi marta hozir kirsaparman, hech qachon kirmagan edim savol berishga. Anaqa endi xo'sh rahmat aytib qo'yishim kerak, chunki hayotim shunaqa qiyin vaziyatlarda mancha siz ham ayniqsa ham oxirgi jonli muloqotlar deb boshqatdan aynan man hayotimda o'tayotgan vaziyatlarga shunday javob berib qo'yasizda, har safar eshitganimda o'sha anaqa bilan kirganimda doim qaytadan anaqa yangitdan boshqatdan o'rgandek bo'lib hayotga qaytadan yashashga umidim bo'ladida, har safar shunaqa qilganingiz uchun masalan ilm ulashayotganingiz uchun Allah'a münasip olsun. Rahmet, teşekkür. Selamat olun. Hazırcı gəbrəməmə, kottəkən rahmet sizge. Birinci rahmet bitib qoydudum. Selamat olun. Bitib ulandım. Birinci mərtə kirdim və bitib ulandım. Şən getib qoydudum. Selamat olun. İndi xoğal olun. Anaqı, məsələm bizə xoğlu da tutamız edə, uças edə. Suli sepədə, indi ayolların uzun işi var edə, qoğlu nasipəri, suli sepəşkən, kuçəli kirli yoyulgəndə, o'sha bizga endi yoshligimizdan o'rgatilgan suvni sepilganda anaqa kiyimga sachchasi kiyimdan qaror anaqa namoz o'qib bo'lmaydi harom emas hisoblanadi kiyim almashtirish kerak bunda hammom to'ri tozalanganda ham o'sha kiyimdagisi almashtirib o'qish kerak deyiladi endi bizani sharoitlarda har kirganingizda yoki har anaqa o'tayotgan suv sepib qo'yishingiz mumkin masalan bir kunda 10 marta 15 marta almashtirishga to'g'ri kelib qolishi mumkin shunaqalarda o'sha yerdagi tushirilgan suvlar ko'chalik sepilib tozalanayotgan suvlar Xo'p, ko'chalarni odatda aslan halol hisoblanadi. Halol deganda pok hisoblanadi. Bu to'g'riroq lug'at,
halal yeydigen, işledigen narsaga işletiladi. Pak desek doğru. Namaz için pak hisoblanadi yer. Qachon ki o'sha yerga aniq najosat tushganligi isbot bo'lsa, o'sha najosatga suv aralashib sachragan bo'lsa, unda keyin kiyim almashtirish kerak. Bu masalan loy bo'lsa, loy sachrasa, uni muammosi yo'q. Uni qanga xarajga islom buyurmaydi. Hatto ulamolar Buxoroi sharifda alohida fatvo chiqarishgan. Ko'chalar u paytlarda asfaltmas, toshmas, yomg'ir bo'ladi, ot yuradi, araba yuradi, eshak yuradi, tuya yuradi. Ular ko'chani har xil axlat qilib tashlasa ham loyga qarishib ketadi-da, keyin yurganda sachraydi. Nima qiladi desa, mana shuni afu deyishgan. Chunki har doim almashtirishlikka imkoniyat yo'qdi. Keyin ayollarni kiyimi uzun bo'lishligini shariat qaytarmaydi. Erkaklarning kiyimi uzun bo'lishligini qaytaradi. Bir ma'noda kibr ilovasi bor, ikkinchi ma'noda najosat tegishligi ehtimoli bor. O'shaning uchun kiyim kaltaroq bo'lsin, erkaklarniki sudralib yurmasin. Ayollarniki sudralib yursa joiz deydi. Nimaga? Chunki ular satr avratga buyurilgan va undan tashqari ularni o'sha sudrab yurgandagi najosat tekkan joyi ikkinchi pok joyga sudralganda toza bo'ladi deydi. Ana shu fiqh bor. Shuning uchun siz yana yaxshi bitta odatni aytdingiz, bizni diyorlarda odatda shu urf bor. Kelin ko'cha kuylariga suv sepadi, supurib qo'yadi, hovlini supuradi. Mana shu narsalar bizni urf odatlarimizda, an'analarimizda qolgan edi. Ba'zilar buni joiz emas deb tashladi. Ha, ko'chaga ayolni chiqarib qo'yib, erkak uyda pishillab yotishi joiz emas. Lekin suvni sepib bersa, tong saharda turib, ko'chaga yaxshi suv sepsa, hovliga suv sepib chiroyli supurib qo'ysa, bu yaxshi odat bu. Ushnaqa vaziyatlarda sachragan suv toza, pok yerdan sachrasa, kiyimni najosat qilmaydi. Aniq bo'lish kerak najosat bo'lib almashtirishlik uchun. Aniq bo'lmasa, u pok hisoblanadi. Tushunarlimi? Tushunarli, rahmat bo'ldi aka. Salomat bo'ling. Aql ega uchun ibrat. Mikrofoningizni bosib gapiramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Ustaz, yaxshimisiz? Alloh razı olsun. Alhamdulillah, rahmat. Ustaz, savolim. Anchalari buni nima qildim? Ayollar hijob masalasida hijob oyat tushgan to'g'risida ma'lumot berishingizni so'rardim. Keyin o'sha hijob oyatida nozil har oyat bir sabab bilan tushgan deydi. Xo'p. O'sha hijob oyatini tushishga sabab bo'lgan bir masalada ozgina ma'lumot bersangiz, iltimos. Xo'p. Va yana savolim borki, odamlar tuproqdan odam azon tuproqdan yaratdi. Farishtalar nurdan, iblis olovdan yaratilishdi. Keyin bir nimada eshitib qoldim. Ateist bilan gaplashganingizda haligi hayvonlarni suvdan yaratgan oyatda o'qidim-da, hayvonlarni Nur surasini 45 oyat. Hayvonlarni suvdan yaratgan mavjudotlar. Bu oyat masalasida ham bir to'xtab o'tsangiz. Nur surasi 45-chi oyat to'g'risi. Savol emas, taklif qilyapsiz-da hozir. Katta mavzularni aytyapsiz. Katta mavzular to'xtalsa ancha vaqti oladi. Hijob haqida, hijobni farzligi haqida men bir suhbat qilganman. Menimcha 1.5 yo 2 soat gapirganman. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo hijobni satr avratni alohida farz qilib nozil qilgan. 31-chi oyat Nur surasida Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim." وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن الآية قاطع آيات بو وشو جايدة الله تعالى ايتكن ايتين مؤمنة لرغة مؤمنة ايال لرغة ايتين نما قلسن كوز لرنة yumissin.
Eng katta hijob ko'zda. Nomahramga tikilishlikdan ko'zni birinchi foydalanish kerak. Va yahfazna furujahunna. Ya'ni farzlarini muhofaza qilsinlar, ya'ni zino qilmasinlar ma'nosida. Va la yubdina zinatahunna. Zinatlarini oshkor qilmasinlar. Mana shu oyatlar ziynat nima degan ma'lumotni o'z ichiga oladi. Ziynatni hadislarda qanday keltirgan fuqaholar nimani ziynat degan? Ayolning yuzi ziynatga kiradimi yo'qmi? Fuqaholar ixtilof qilgan. Ko'zi ziynatga kiradimi yo'qmi? Fuqaholar ixtilof qilgan. Hijob masalasida men ko'pincha gapirganman shuni. Faqat ko'zni o'zini berkitib yurishlik, ya'ni ko'zni o'zini ochib qolganini berkitib yurishlik asli urfiy kiyim hisoblanadi. Shariat o'shani tasdiqlamagan. Chunki shar'iy asosga qurilmagan u. Yamandan Madinaga birinchi bo'lib shu kiyimni olib kelgan odamlarni keyin fuqaholar tanqid qilgan. Nimaga? Ayolni eng jalb qiladigan narsalardan, ko'rinishlardan bittasi ko'zi. Ko'zi bilan ag'daradi ancha-muncha bo'ydoqlarni. Ko'zni o'zini ochib yursa, zotan o'zi qiziqishni boshlaydi. Hijobdan ko'zlangan maqsad nima o'zi? Odamlarga qiziqtirmaslik, ya'ni odamlarga jalb qilmaslik. O'shaning uchun bu masalalarda urf dalilga o'tadi. Men o'sha juma kunidagi suhbatlarni uncha e'tiborsiz qolgan, juda internetda ko'p gap bo'lib ketibdi-da. Mana bu musannif Adhamga o'xshagan kalamushlar payt boylab turadi. Qayerda shu musulmonlar xato qilsa, darrov chiqib gapirish kerak. Yozibdi shu musulmonlarni, imomlarni xoyillikda ayblagan. Yo, birodarlar, urfiy hijobga chaqirayotgan bo'lsa, to'g'ri qilyapti ulamolar. Urfiy hijob bizni asliyatimizni himoya qiladi. Qora bo'lsin, oq bo'lsin degan gaplarda aynan qora shart emas, qora urf emas degan gaplar juda kuchli gaplar emas. Qora siyosiy bo'lmasin. Odamlarni jalb qilmasin. Lekin qora kiyiladigan diyorlarda muammo yo'q, kiysa kiyaversin. Bizni diyorlarda u urf bo'lmaganmi? Bizni urfimiz bilan foydalansin deydi ulamolar. Men o'rni kelganda aytib ketyapman-da. Va bu masalalarni iloji boricha siyosiylashtirmaslik kerak. Men dinda g'uluv deb bir suhbat qo'ydim. Dinda g'uluv qilmaslik kerak. Zotan biz ayollarimizni satr avratda bo'lishligini tarafdorimiz, uni imkon qadar harakatda bo'lishimiz kerak. Ayollarimizni nomusini himoya qilish biz erkaklarning ishi. Ayollarni ro'moliga, satriga hujum qilishlik to'g'ri emas. Odatda jamiyatda o'zi bizni diyorlarda biz ichida yashab turibmiz. Hech bitta joyda aslan qonun yo'q, hech bitta joyda targ'ibot yo'q. Soqolniga qarshi, hijobga qarshi targ'ibot yo'q. Lekin buni siyosiylashtirishyapti. Shu masaladan foydalanib, zotan o'zi sharafsiz bo'lgan odamlar, xoin bo'lgan odamlar foylab turib shu ishdan foydalanyapti. Men sizni savolingiz bahonasida ba'zi masalalarni aytib qo'yay. O'rni kelganda inshaalloh foydali bo'ladi degan umiddaman. Doim musulmonlarni, to'g'rirog'i O'zbekistonning ichidagi imomlarni, ahli ilmlarni poylab yurgan trollar. Yoki o'sha musannif Adhamga o'xshagan, anu Miraziz dizaynerga o'xshagan fosiqlar, yoki u Mirrahmatga o'xshagan poymol toshilar, yoki Ibrohim Muvahhidga o'xshagan sharafsiz zoti betayin zanim quloqlar doim shundan foydalanib bizning musulmonlarimizga nima qilyapti? Tajovuz qilishyapti. Ya'ni ateistlar ne kadar bizga zarar berish uchun payt poylab turgan bo'lsa, bular imomlarimizga zarar berish uchun payt poylab turibdi. Lekin tagi birodarlar, o'zi quloq. Men sizlarga hozir Ibrohim Muvahhid profildagi bolaning quloq ekanligini isbotlab beraman hozir. Bu Ibrohim Muvahhid profilidagi, agar bo'lsa tek qilinglar, kesin o'ziga ham eshittirasizlar. Zotan buni eshitadi-da. Zotan qaysidir profilda kirib turgan bo'lsa ham kerak-da. O'tgan safargi suhbatlarimizda men Nizomiddinov degan bolaga telefon qildim, telefoni ochmadi. O'sha bilan gaplashib turganingni bilaman desa, men gaplashmaganman u bilan deyapti. Keyin gapni orasiga qisib ketyapti. Nima? Ayollar masalasida gaplashmaganman deyapti.
Vaholanki gaplashgan. Endi Nizomiddinov u bola bilan ko'p biz bahslashdikda boshida u hizbiylarning tarafini olib juda har xil gap so'zlar bo'lib ketdi. Keyin ko'zi ochildi u bolani. Hizbiylar bilan bo'lgan muomalasidan keyin men bilan bo'lgan suhbatida samimiylashdi. Ko'rishib gaplashdik. Aka dedi, men dedi, ko'p narsalarda haqiqatda yoshlik qilibman, uzr dedi. Uzrini aytgan, qabul qilganman. Men hozir salom alik, assalomu alaykum va alaykum assalom deb turibman. Nizomiddinovning xabari yo'q. U Nizomiddinovni sotyapti. Nizomiddinov buni eshitasiz-da? Bu narsalarni men qayerdan olganimni siz bilmaysiz. Nizomiddinov, siz menga bu narsalarni bermagansiz zotan. Hozir og'zingiz ochilib qoladi. Bu narsalarni Ibrohim qayerdan deb tarqatyapti? Menga keldi. Menga kelishligini siz unga, ya'ni Ibrohim muvahhidga qo'pol qilib aytganda damingni ol deb o'rganingizdan keyin bu sizi sotishni boshlayapti. Qo'y beraman. Assalomu alaykum, bormisiz? Nizomiddinov. Adolat qildingiz-ku, birodar. Yoki meni pushkaga oldimi, yo nima bo'ldi? Uliyman dedi, o'sha kun telefon qildi, zayn tushdi. Davay dedim oxirgacha deb, ular men bu temada umuman gaplashmaganman deb gaplashdim. Nizomiddinov, podvodit qilibsiz-ku buni? Podvodit. Nizomiddinov. Eshitib turinglar. Endi mabodo efir-efir. Sizga tosh kelmay, yana eshitib chiqqanday ovozi subhanallah, prosto shuncha. Hozir qaytib kelik, bir joyga shunda o'taman, qaytib kelib. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men bir soatlarda inshaalloh bo'lishaman. Hozir uyga qaytdim, bir joyga ketayotdim. Men bu o'ttiga ayollar turmushga chiqmasa pul olmaydi dedi-ku. Bu kazzob. Mana shuni bilaman, bitta qiling. Bu ishchi kazzoblik qilyapti-da, yo'q-ku. Men o'sha ayollardan so'rab sizga ovoz jo'nataman kerak bo'lsa, na'uzu billah. Nima u demoqchi? Qarang-da, endi qaysi kim qanaqa qabul qiladi? Botil yo'lda deydim, boshqa yo'lda deydim. Har holda xilofatman. Mana shu xilofatda nijoli shariatda insonlar shunaqa hijrat qilganki, shariatda hijrat qilgan. Hijrat asosi ostida yashaymiz dedi. Endi bu odamni qarang. Pul uchun iddaga ham qarab o'tirilmagan, shariatda nizomiga qarab o'tirilmagan, pul uchun. Unda demokratiyada nima farqi bor? Nizomiddinov o'rayapti. O'rayapti. Va aytayaptiki, eshit, shariatga amal qilgan deyapti. Qanaqasiga o'tdi? Shariatga amal qilmaydi, idda qarab o'tirmagan deyapti. Yolg'on deyapti. Iddaga qarab o'tirmaganligi dalil, birodarlar. Men u ayollarning nomusini himoya qilish uchun ularni men nomini aytmayman, hadaf chalg'itaman, u meni ishim u. Bu ularning quloq ekanligini bilganim uchun shu ishni qilganman. Bular quloq. Nizomiddinovga ham aytdim men oxirgi suhbatimizda. Quloq bu. Va bu Nizomiddinovni sotyapti. O'sha Qo'qonda bir oilani uyini suratga olib, bunga jo'natganligini aytib, buni tarqatyapti boshqa joydan, boshqa kanal orqali menga kelyapti u. Ha, birodarim, ochiq ayta olaman, ashor borib gaplashgan. U Toshkentli ayol, Toshkentdagi ayol deyotgani unaqa so'z emas, unaqa narsa yo'q. U aynan o'sha Qo'qonli ayol bilan gaplashgan, siz rasmini olgan uy bor-ku, siz yordam bergan. Ana o'sha u ayol, o'sha ayol bilan gaplashgan. İbrahim, Abraham, Abraham Lincoln, nizam yedirip sat yaptı. Uşa Qo'qondagi ayolni uyini, Qo'qondagi ayolning uyini satıp, kimden ovoz qayt yaptı? Dur, ben bası varım ben ustaz, bekit durun. Nizomiddinovni sat yaptı. Qo'qondagi ayolni deyapti, uyini rasmga olib menga jo'natgansiz-ku deyapti. Yana eshitamiz. Buni quloq desam nima degan deylar? Oy, trollar. Isbotlar, mana isbot. Keyin Nizomiddinov bunga nuqta qo'ygan. Oxirida qo'yib beraman. Nizomiddinov, mendan rozi bo'lasiz. Bunaqa masalalarda bunga o'xshagan sharafsizlarni yuzini ochishimiz kerak. Men ochaman. Menga kelgan istochnik Nizomiddinov bo'lmaganligi uchun aytyapman buni.
Nizamiddin bo'lganda balki aka iltimos omonat deb deyardi. O'shaning uchun ocha olmay qolishi mumkin edi. Lekin bu Nizomiddinov orqali kelgani yo'q menga, eshiting. Ayol Toshkent deb ayol deyotgani unaqa so'z emas, unaqa narsa yo'q. U aynan o'sha qo'qqilli ayol bilan gaplashgan, siz rasmini olgan uy bor-ku, siz yordam bergan. Ana o'sha u ayol, o'sha ayol bilan gaplashgan. Ey, qo'limda normal narsa bor. Men bu Nizomiddinov sotyapti sizni. Endi bir joyi bor. Nizomiddinovga paxta qo'ygan joyi bor. Ha, topsam qo'yib beraman o'sha joyini. Paxta qo'ygan. Haligi aldayapti. Nizomiddinov o'ziga anaqa qilmoqchi. Men bu joyda anaqa keltirib bera olmayman. Uchun qanaqa edi? Kim? Aka, siz ham. Ha, yo'q birodar, hech muammo emas. Men unga ishladingiz, menga ishlasam unaqa narsa sizni men xuddiki nima deydi? Одинокий волк deyildi-ku, yolg'iz bo'ri. O'zini fikr dunyosi, o'zini qarashi bor odam deb bilaman to'g'risi. O, patxalim. Nizomiddinovga paxta qo'yibdi. Одинокий волк ekan Nizomiddinov. Shunaqa deb bilar ekan u. Yolg'iz bo'ri. O, patxalim, seni kimligingni, basharangni ochaman dedimmi? Mana ochdim. Endi oxirida Nizomiddinov bunga nima qilgan? Qaranglar, Nizomiddinov oxirgi gapi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Aka, menga bu narsalarni hozir umuman qiziqi yo'q. Men o'zimning muammoim o'zimga yetardi. Na uni haqligi qiziqtiradi aka, na sizni haqligingiz qiziqtiradi. Iloji bo'lsa aka, men bilan muomala unutsiz ham mayli. Chunki aka, mani o'zimni qiladigan ishlarim bor, o'sha ishlarim bilan band bo'lib, o'sha ishlarimni yo'limga qo'yib, o'sha muammolarim bor, muammolarimni hal qilib yuradigan joyim hozir. Men sizni ogohlantirdim aka. U meni eslasa ham siz rad qiling, siz unga meni eslatmang. Umuman meni o'rtalayni olib tashlanglar. U odam bilan ham gaplashib olganman. U odamga ham bergan o'zim anaqam bor. Xulosam bor. Meni gapimni olasanmi degan. Olaman deganman. U odamning gapini oldimmi? O'zim vaqtida misol uchun menga u odamdan yomonlik tegmagan. Men u bir xilgi masala, bir xil masalalarda o'zi u odamni oldi uyalib qolganman. Yana qayta uyalib qolishni xolamayman. O'zim tushunmagan, bilmagan narsamga. U muslima 7-taga tegadimi, 4-taga tegadimi, 5-taga tegadimi? Uni o'zining xatosi bo'lgan. Men nima bo'lgan taqdirda ham, men u tekkanmi, tegmaganmi noma'lum. Men ko'zim bilan ko'rmaganman. Lekin tekkan bo'lsa, o'zining xatosi bilan bo'lgan, o'sha joyga borgan, tegmagan bo'lsa, yolg'oniga, kim yolg'on gapirgan bo'lsa, o'sha jazosini beradi. Chotki nuqtani qo'yibdi. Nizomiddinov bilan, ya'ni bo'layotgan muomalada patxalimlik qilib, buni men patxalimlik deyapman-da, buni aslan u zonani tilida aytganda lahmachlik qilyapti. Bir odamdan gap olishlik uchun shunaqa uslub o'ylab topyapti. Bu xabarni menga yetib kelganini qarang. Tommy Jerry, Ibrohim, Abraham. Nima bo'ldi? Quloqsan desam ishonmayotgandik ko'pchilik atrofingdagilar. Birodarlar, O'zbekistonning ichida yurib, bu bilan gaplashib yurganlar, ko'zingizlarni ochinglar. Bunga konkretni damini bersanglar, sizlarni sotadi, boshqa tomondan informatsiyani tarqatib yuboradi. Sizlar ma'lum odamsizlar, u noma'lum odam. Sizlar ma'lum odamsizlar, u bilan gaplashyapsizlar, sizlar ma'lumsizlar, u 5-chi kolonnaning odami. Lahmach. Davomida bunga nuqta qo'ygan, buni iflos isqirt odam ekanligini Nizomiddinov bilib qolgan. Qarang. Siz uni isbotlab berganingiz bilan xalqqa qo'pol aka, o'zingizning manfaatingiz bo'yicha isbotlamoqchisiz. Shuncha yil mana men o'zim kallam ishlatib o'tiribman, misol uchun
2 yil mi qancha 1 yil bahs bo'ldi sizlar o'rtada shuncha yil sochi musulmon haqida gapirmagansiz endi gapiryapsiz bunday olib qaraganda sizga ham toza joyingiz yo'q aka e'tibor beringlar men ko'cha ko'yda yuradigan bo'laman misol uchun o'zingiz uchun qiziqqanmisiz eshitgansiz boshqa u sizni qanaqa anaqadan ko'chalardan chiqib kelganingizni o'ylablar menga yetkazgan o'zi o'sha boshidagi o'sha salomaligimiz bor boshida o'sha efirlarga chiqib yurganingizda man abror efirida man ham u odamga qarshi bo'lganimda siz ham unga qarshisiz значит biz do'stmiz deb o'ylab yozishmalar bo'lgan o'shani hurmati man xato qilgandirman balki lekin aka menga umuman hozir u narsalar kerak emas ne interesni qo'pol qilayotganda aka qanaqa tushunsangiz tushunavering man u odamni nimasidan gapini ma'qulladim umuman keragi yo'q aka menga hop aka tushundingiz man boshqa sizga golis yozmayman boshqa manga siz ham yozmang umuman mani unuting aka salomat bo'ling mana shu birodarlar bular haqida aytayotgan gaplarimizni Alloh o'zining nusrati bilan ko'rsatib beryapti. Allohning qudrati bu. Allohning nusrati. O'zbekistonning ichida yurgan Ibrohim Muvahhid profiliga ishonib, butdan ba'zi informatsiyalarni o'zicha unga berayotgan va ularni mana shu masalalarda ularni guruhi bor, gruppasi bor. U gruppasini ham bilaman. Kimga nimalarni tavsiya qilayotgani kimdan 20 ming dollar kim qarz so'raganligini hammasini bilaman. Ibrohim rangi uchib ketdi hozir. Abrahammi? Abraham. Validol degan dori bor, olib tilingtaga savogin. Atrofingdagi odamlarga seni quloq ekaningni isbotlab qo'ydim. Endi hech kimga bir xulosani majburlamaymiz. Aqli xushi bor odam ko'rib olsin. O'zbekistondagi ukalarim, ko'zingizni oching. Bu quloq bu. Bu quloq sizdan foydalanadi, foydalanadi, foyda bo'lmagan kuni sizni sotadi. Hijob haqida, ayollar haqida har turli gaplarni gapiryapti-da. Ibrohim unga Nizomiddinov unga damini ol deganda gap qilsa nima deyapti? Sizni men bo'ri deb bilaman, yakka yurayman bo'ri. O lahmat, gat. Seni gat ekanligingni bilganim uchun aytgan edik. Seni dindan gapirishing, gapirgan gapingni orqasiga muzika qo'yib qo'yib, ayollarning hissiyoti, erkaklarning hissiyotiga urg'u berib o'zingdan qahramon yasashliging uzoqqa bormaydi. Bormaydi. Biz bunaqa sanga o'xshaganlarning kattalarini ko'rdik. Hammasi parokanda bo'ldi. Birodarlar, bugungi desert bilan og'zimiz shirin qolsin. Shu bilan suhbatni yakunlaymiz. Sizlardan uzr so'rayman, tugatamiz suhbatni. Bizni adminlar hozirgi suhbatni olasizlar. Olasizlar. Ibrohim Muvahhidni profilidagi o'sha ya'ni akustika bilan, o'ziga xos eshing bilan, har xil narsalar bilan chiroyli bitta video qilasizlar. Butun dunyoga o'zbek zabon musulmonlarining ichiga Ibrohim Muvahhid profili quloq ekanligini e'lon qilasizlar. Buni birodarlar sizlar ham tarqatinglar. Hozirgi suhbatni tarqatinglar. Tarqatinglarki bizni bolalarimiz qurbon bo'lmasin bu quloqlarga. Ajr inshaalloh robbil alamin. Men Alloh beradigan ajrni egasi man emasman-da, lekin shuni yaxshi bilaman. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Addallu alal khayri kafa'ilihi deganlar. Yaxshilikka dalolat qilgan uni qilgandek deganlar. Bir dushmandan musulmonlarni ogoh qilishdan ko'ra yaxshilik bormi? Dushman musulmonlarning ichiga musulmon nomi bilan kirib olib, musulmon yoshlarimizni boshini aylantirib, ularni qotillikka, jinoyatga, ixtilofga, tafriqaga targ'ib qilayotgan odamdan insonlarni ogohlantirish yaxshilik bo'lmasa nima yaxshilik o'zi? Eng katta yaxshilik bu.
Peygamber aleyhissalatu vesselam "Anzir ashiratakal aqrabin" oyati nozil bo'lganda, yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring degan oyat nozil bo'lganda, tepalikka chiqib hamma qarindoshlarini chaqirdilar. "Ho Bani Hoshim, hoy Bani falon, ey buni Bani falon" chaqirdilar. Hamma keldi, yig'ildi. Yig'ilganda aytdilar. "Men" dedilar. "Mana shu tepalikning orqa tomonida dushman qurol bilan turibdi, hozir sizlarga hujum qiladi. Desam gapimga ishonasizlarmi?" dedilar. "Ha, ishonamiz. Siz hech yolg'on gapirmagansiz" deyishdi. Shunda aytdilarki, "Men sizlardan Allohning azobini ogohlantiraman" deb vahiyni gapirdilar. Shunda Abu Lahab nima dedi? "Tabban yadak" dedi. Ya'ni qo'ling qurusin, shuning uchun chaqirdingmi bizni dedi. "Men ham birodarlar, sizlarga aytayapman. Orqamizdagi mana shu qurollanib turgan dushmandan sizlarni ogohlantiryapman. Va ogohlantirib kelar ekanman, har doim bu ogohlantirishning oqibati chiqdi. Ko'rdi odamlar. Rahmat, tashakkurlar yog'ilib yotibdi. Onalar kelib, otalar kelib duo qilib yotibdi. Bular sonsiz sanoqsiz, ularni hammasini qo'yish imkoniyatimiz yo'q. Lekin dushman, dushman. Bizni haqqimizda, bizni shanimizda butun dunyoga, islomga dushman bo'lgan hamma tashkilotga xat yozyapti, xat. Sizga alohida bir kun, ikki kun o'tmasdan bir video taqdim qilaman birodarlar. Bu Ibrohim Muvahhid, Miraziz Bozorov, bu Zafar Bekjon, Zafar Solijonov, Diyora kabi LGBT tarafdorlari, xavorij tarafdorlari, ateizm tarafdorlari, millatning ichiga tushgan qruplarni qilgan ishlarini sizlarga ko'rsataman. Bu mana bu hozir ajoyib bir desert. Buni mazasini totib turinglar va ogoh bo'linglar. Ogoh bo'linglar birodarlar. Ogohlik bu aql samarasi. Ahmoq odam landavur bo'ladi. Ibrohim Muvahhid profilini yozib olib, orqasiga Allohu akbar degan ovozni qo'yib qo'ysa, ishonib ketavermaydi aqli bor odam. Kim bu? Kim? Mana kimligi. Mana Nizomiddinni qurbon qilyapti. Buni sizga oshkor qilyapman. Allohning fazli bu. Kim nima xizmat qilayotgan bo'lsa ham, Allohning fazli bilan yetib kelyapti menga. O'zlarini ichidan yetib kelyapti. Menimcha Ibrohimni o'zi tarqatib yuboryapti, Nizomiddinni men bilan gaplashgani uchun zarar yetsin deb. Oxirida qo'ygan nuqtasiga javob beryapti u. Menga vahshi yozma deyapti, qo'pol qilayotganda. "Men Abror akaning gapini oldim" deyapti. "Sen damini ol, sen lahmach gatsan" deyapti. Ko'chaning tili bilan aytganda. Abraham, abijinni odamsan sen. Bundan